Yo eshakmingda o'ynayapman. O'zbek xalq o'yinlari bor, eshakming. Mana. Eshakmingda. Aka, mana shu ikkala oyoq kiyimni yoqdi, olaman aka. Bo'ldi. Oyoq kiyib. Yo'q, tarvuz qovun olyapman. Mana aka, mana bu pishganmi? Ha, pishgan o'zimizdan dehqonchilik. Yo'q, tirsillatib ko'rsa ham bo'ladi. Rahim, bezgaz olardim. Bezgaz oldingmi? Yo'q, kola oldim. Kolani hali bezgazligi chiqibdi-da, kola oldim. Hali. Xulosam. Yo'q, qo'y baqiyapman. Qayt! Olas, qayt! Rahim, UBSga o'qishga kirdim. Ya o'qishga kirdingmi? Yo'q, kira olmadim. Ashuni sen bilan nishonlayapman. Jinnimisan, hozir kirdim dostoni. Qo'yag'imisan? Nimcha savolga savol beraverasan, yur mayoqqa. UBSga o'qishga kirdim. Agar bironta o'qishga topshirgan bo'lsang, kira olmagan bo'lsang, DTMingda 50 ball bo'lsa, imtihonsiz UBSga kirasan. 49 ta bakalavriat yo'nalishi bor. IT deysanmi, biznes deysanmi, arxitektura, bank yo'nalishi, xullas juda ham ko'p yo'nalishlar bor. Agar sinfdoshlar bilan keladigan bo'lsang, 10% chegirma ham qilib beradi. Shuning uchun hujjatlaringni sen ham tayyorla, UBSda birga o'qiymiz. Ha, shunda UBSda birga o'qiymizmi? Yo'q, mast o'qiymiz, avatarlar bilan qilib. Hozir UBSda o'qiymiz deding-ku. Ambulatoriyaga admin qilaman.